Assalomu alaykum, hurmatli davlatchilar, salomatsizlar. Mana bugun, xudo xohlasa, Qorasuv Budiyon palvon tog'amiz keldi, g'olibimiz. Tog'a, xush kelibsiz. Sog'liqlar qulluq bo'lsin. Alloh rahmat sizlarga bo'lsin. Har bitta shopirga, har bitta insonga shunaqa sog'liqlar, shunaqa yutuqlar nasib qilsin Allohim. Amin. Hech bo'lsin, sog' bo'lsin. Amin. Sizlarga ham shu yerga ishlayaptilar, rivoj bersin. Bundan ham ko'kam bo'lib, bundan ham gultirab ketsin. Amin, tog'a. Amin. Tog'a, endi Baxtir akamiz, akamizni kecha aytib qo'ydi, sog'liqlarni chiroyli qilib topshiradi. Mana Bezat akamiz, kombayn egasi, xudo xohlasa. Hisob berdi, kombayniga kelib, mana Xudoyim berdi, yutib oldik, bu ham nima Allohning bir bergan ne'mati nimasida. Rahmat shu Bekzodga ham, futbollarga, sizlarga ham rahmat. Xo'p, tog'a, sog'liqlarni topshiramiz. Xo'p, Baxtir aka, birinchi o'rinda, xudo xohlasa, oltin medal egamiz, tog'amizga chiroyli qilib ilib. Aha. Bismillahirrohmanirrohim. Qulluq bo'lsin, tog'a. Xo'p, aka, keyin 500 ming so'm naqd pul deganmiz. Mana. Yolg'on emas, obunachilar, qimor emas bu. Qo'ying mana. 500 ming so'm. Tog'a, 500 ming so'm pul bo'lsin bu ham. Keyin Baxtir aka, bizni homiy Pozitiv suv. Tabiiy. Rosa suv bo'lsa, ta'tillar suv olasiz. Chanqadi, ha, chanqadi, bozordan suv olgan. Chanqadi. Zo'r, tabiiy. Tog'a, pul bo'lsin bu ham. Xo'p. Keyin Uchko'cha tren somsadan 10 dona vaucher. Baxtir aka. Katta tomoshaga chiqib ketayotganingizda o'ng qo'lda somsa bor. Somsadan borasiz. Omar akanikimi? Yo'q. Uchko'cha tomosha chiqadigan uchko'cha o'ng qo'lda, lekin yonida. Ha. Kelinglar shu somsaga ham. Somsa zo'r, xudo xohlasa. Vazirni boshqa aytamiz, tog'a. Keyin Abdulloh Market aka, yangi do'kon. Abdulloh Market, mana Halisdan borman, chiqib ketayotgan yo'lda. Ya bo'ldi. Yangi do'kon. Buni ham tog'amiz tushuntiramiz. Abdulloh Marketdan 200 ming so'mlik vaucher. Tog'a? Beborasiz 200 ming so'mni nima aytsa bepul. Mana dokumentiga обложка. Права lar hisob yurasiz. Keyin Baxtir aka, bori aka. Sharqona Tebeydan 25 kilolik. Sizga keyin Baxtir aka moni ham topshiramiz. Radiator qaynamasa kerak. Olib, tushuntirasiz. Baqir, keyin bitta mana tabiiy o'zim bog'idan uzib kelganman. Qorg'iz. Tog'a, barcha sovrin, xudo xohlasa, topshirildi. Yolg'on emas. Yo'q, rost ekan, haqiqat ekan, bular kelinglar, mana shu taroziga topshiringlar. Mana haqiqat. Ko'ngildan chiqarib mana shu bola harakat qilyapti. Hozirgi sizlarga. Rost ekan, rost, haqiqat. Bu haligi g'ilofachchilik yo'q ekan. Mana yutdik, ol mana qo'llarimizga oldik mana. Tog'a, Alloh xayrli qilsin. Barakasini bersin, sog'lik bo'lsin. Ularni ham topganinglarga Alloh. Amin. Tanzoninglar sog' Amin. bo'lsin. Shularga ham savdolar ko'payib ketdi. Bundan ham chiroyli, go'zal ishxonalar bo'lishini Alloh nasib qilsin. Bekzodbek, tanzonli sog' bo'lsin. Sizlar ham borib shukur. Mana shu bola yoniga kelib, mana shu bolani kombayniga kelib, mana Xudoga shukur, mana yutdi. Bu haqiqat, yolg'on emas mana. Shuncha odam turibdi. Shunisiga shukur, berganiga shukur. Rabbana atina. Allohu akbar. Rahmat, sog' bo'linglar. Yutinglar, harakat qilinglar. Tog'a, xayrli barakat. Mashinalar torttiringlar, yutinglar, torttiringlar. Kam bo'lmaysizlar. Shu yerda. Bo'ldi, tog'a. Haqiqat. Bo'ldi, salomat bo'linglar. Rahmat. Xo'p, aka-ukalar, jigarlar, shu videoni shu bir aka-ukalarga jo'natib qo'ysak, barcha uchun manfaatli bo'ladi. Hammanglarga rahmat. Like bosib, obuna qo'yishdan uzoq bo'lamiz.